بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. توقزنج درس المفردات alohida so'zlar, lug'atlar. Darsun dars, durusun darslar. Xo'p, bu yerda durusun da r-ni usini cho'zamiz, durusun darslar bo'ladi. Iqro o'qi, sen bir erkak kishi degani. Iqroi qilsak, o'qigin, sen bir ayol kishi bo'ladi. Demak, iqro muzakkarga nisbatan o'qi degani, iqroi muannasga nisbatan o'qi degani. Udhul kir, sen bir erkak kishi degan. Ana endi ayol kishiga nisbatan kir demoqchi bo'lsak, udhuli qilamiz. Tushunali? Ukhruji, chiq, sen bir erkak kishi. Ayol kishiga nisbatan aytmoqchi bo'lsak, chiq deb nima qilamiz? Ukhruji qilamiz. Uktub, yoz sen bir erkak kishi. Yoz sen bir ayol kishi demoqchi bo'lsak, uktubi qilamiz. Ya, ey degan. Ya de cho'zamiz. Ya, ey. Ya Muhammadu, ey Muhammad. Ya Fatimatu, ey Fatima. Eslab qolamiz, ya Muhammadu, Muhammadun emas. Tanvin bilan aytmaymiz. Ya Muhammadu qilib u qilib qo'yamiz bo'ldi. Xo'p. Ya Muhammadu, ey Muhammad. Ya Fatimatu, ey Fatima. Ya Muhammadu, iqra. Ey Muhammad, o'qigin. Mana Muhammad bu muzakkar ism bo'lgani uchun, ya'ni erkak kishining ismi bo'lgani uchun iqroni ishlatdik. Ya Fatimatu iqroi, ey Fatima o'qigin. Ana endi Fatima qiz bola bo'lgani uchun, muannas bo'lgani uchun iqroi ni ishlatdik. Tushuntira oldim degan umiddaman. Mindan, minal bayti uydan. Uydan bozorga ketdim degan dan bor-ku. Xo'p. Bu yerda mindan keyingi kelayotgan so'zni albayti bo'ladimi, almadrasati bo'ladimi, alkitabi bo'ladimi, maktabati bo'ladimi, hammasini oxiri i bo'ladi. Ma'lum bir so'zlar bor, oxiri i bo'lmaydi, u kelsa aytib o'tamiz inshaalloh. Hozir bu yerda bizni darsimizda mindan keyingi kelayotgan so'zni oxirini i qilib o'qiymiz. Xo'p, bu yerga ozgina lug'at qo'shamiz. Ka sening, hu uning, i mening. Darsu ka sening darsing, darsu hu uning darsi, darsi mening darsim. Xo'p, bu yerda darsu ka sening degani, hu uning, i mening degani. Mana shu sening, mening, uning bir ismga qo'shilsa al kirmaydi. Al ad darsu ka demaymiz yoki ad darsu hu demaymiz. Hu ka ilar mening sening uning kirdimi? Asiz, ya'ni alif lomsiz bo'ladi. Darsu ka bo'ladi, darsi bo'ladi. Ad darsi bo'lmaydi, darsi bo'ladi. Agar ka hu ilar qo'shilmasa, darsni o'zi bo'lsa, shunda ad darsu, ad darsa, ad darsi bo'laveradi. Tushunali? Xo'p. An nususu matnlar. An nususu qilib o'qiymiz. Nususu emas. An nususu matnlar. Ya Muhammadu iqro'il jaridata. Ey Muhammad, gazetani o'qi. O'zi iqro bo'lgan. Ana endi iqro al-jaridata deb o'qigandan ko'ra iqro il qilib i bilan ulab olamiz. Eslab qolamiz. Ya Muhammadu iqro il-jaridata. Ey Muhammad, gazetani o'qi. Keyingisi. Ya Fatimatu iqro il-majallata. Ey Fatima, jurnalni o'qigin. Xo'p. Bu yerda talaffuzda iqroil jaridata, iqroil majallata bir xil. Aytayotganimizda, lekin yozayotganimizda muannasga nisbatan i bilan yeni qo'shib qo'yamiz. Xo'p. Ya Ahmadu udkhulil fasla. Ey Ahmad, sinfga kirgin. O'zi udkhul bo'lgan, to'g'rimi lug'atda? Lekin biz udkhul al-fasla degandan ko'ra udkhulil fasla qilib l-ga i berib yuboramiz. Tushunali? Shunda يا أحمد ادخل الفصل كينيسي وقرأ الدرس أي أحمد سنفك كرغن ودرسنا أخيجن وق قبولي مس وإقرأ مس وقرأ الدرس تنالي درسنا أخيجن ودرسنا أخيجن يا عائشة أخرجي من المدرسة أي عائشة مكتبتا تشقن
Mana mendan keyingi kelayotgan al madrasati so'zi oxiri i bo'ldi. Eslab qolamiz, o'zbek tilidan arab tiliga tarjima qilayotganimizda mendan keyingi kelayotgan so'zni oxirini i qilaylik. Xo'p. Ya Abdallohi uktubid darsa. Ya Abdalloh oqib o'qiymiz. Alloh lafzini oqib o'qiymiz. Ya Abdallohi uktubid darsa. Ey Abdulloh, darsni o'qigin. Xo'p. Ya Maryamu udkhulil hujrata va qara'i hunaka. Ey Maryam, xonaga kirgin va u yerda o'qigin. Iqra huna. Bu yerda o'qi. Iqra da qni tebratamiz. Iqra huna, bu yerda o'qigin. Uktuba hunaka, u yerda yozgin. Uktub yozgini. Xo'p, ukhruji min huna va dukhuli hunaka. Bu yerdan chiqgin va u yerga kirgin. Ayna at-talamizatu wat-tilmizatu hum fil fasli. Mana fidan keyingi kelayotgan al-fasli ham oxir i bo'ladi, eslab qolamiz. O'quvchi bolalar va o'quvchi qizlar ayna qayerda? Hum ular fil fasli sinfning ichida. Xo'p. Quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling debdilar. 9-dars nima edi? Ad-darsu tasi'u bo'ladi. Xo'p. Muhammad gazetani o'qi. Ey Muhammad degan. Ya Muhammadu iqra'il jaridata. Fatima jurnalni o'qi. Ya Fatimatu iqra'il majallata. Xo'p. Nega majallata al-jaridata qib a o'qidik? Xo'p, bir fe'l keldi. Masalan, iqro o'qi dedi. Nimani o'qi degan savolga javob bo'lsa, shunda biz oxirini a qilamiz. Demak, Muhammad gazetani o'qi. Ya Muhammadu iqro. Ey Muhammad, o'qi. Nimani o'qi deganda mana savol beryapmiz. Gazetani, javobiga gazetani, nimani so'rog'iga javob bo'lsa, shunda oxirini a qilamiz. Fatima jurnalini o'qi. Ya Fatimatu iqro'il majallata. Ey Fatima, o'qi. Nimani o'qi degan savolga javob bo'lsa, shunda oxirini a qilamiz. Jurnalni degan savolga javob bo'ldi. Demak, iqro'il majallata bo'ladi. Eslab qolamiz. Ahmad sinfga kirib darsni o'qi. Mana ya Ahmadu udkhulil fasla va qara'id darsa. Oyisha maktabdan chiq. Ya Aishatu ukhruji minal madrasati. Mindan keyingi kelayotgan al madrasatini i qilamiz. Eslab qolamiz. Abdulloh darsni yoz. Ya Abdallohi uktubid darsa. Maryam xonaga kir va o'sha yerda o'qi. Ya Maryamu udkhulil hujrata va qara'i hunaka. Shu yerda o'qi. Iqra huna. Agar o'g'il bolaga nisbatan aytsak iqra bo'ladi, qiz bolaga nisbatan bo'lsa iqra'i bo'ladi. U yerda yoz uktub hunaka. Bu o'g'il bolaga nisbatan. Agar qiz bolaga nisbatan aytmoqchi bo'lsak, uktubi hunaka qilamiz. Bu yerdan chiq va u yerga kir. Ukhruji min huna va dukhuli hunaka. Bu qiz bolaga nisbatan. O'g'il bolaga nisbatan bo'lsa, ukhruji min huna va dukhul hunaka bo'ladi. O'quvchi bolalar va o'quvchi qizlar qayerda? Ular sinfda. Ayna talamizatu وَالتِّلْمِيزَاتُ هُمْ فِي الْفَصْلِ بولد. Fiden keyin kelayotgan al-fasli'ni oxirini i qilamiz. Xo'p. Ahmad darsingni o'qi. Ey Ahmad deganida ya Ahmadu iqra darsaka qilamiz. Darsaka sening darsing degani, darsahu uning darsi, darsi mening darsim. Oyisha darsingni o'qi. Ey Oyisha deganida ya Aishatu iqra'i darsaki qilamiz. O'g'il bolaga nisbatan darsingni bo'lsa darsaka, qiz bolaga nisbatan bo'lsa darsaki bo'ladi. Xonaga kir. Udkhulil hujrata. Xonadan chiq. Ukhruj minal hujrati. Sinfga kir. Udkhulil fasla. Sinfdan chiq. Ukhruj minal fasli. Kitob qayerda? Kitob shu yerda.
أين الكتاب؟ الكتاب هنا. وكم نك لمن؟ محمود نك لمحمود. هو لمحمود قلمزة محمود نك. شو حند أقا؟ اقرأ في هذه الحجرة. معنى شو حنان إيش دو قدي أنا؟ اقرأ في هذه الحجرة. شو حند يس؟ اكتب في هذه الحجرة. سين ويجكر و ويرد أقا. ادخل البيت وقرأ هناك. سين ويدانشق و شو يرد يس. اخرج من البيت واكتب هنا. كم كتبخانة ده؟ ويرد أقوش بالا وأقوش قزلر بار. من في المكتبة ويرد هناك أقوش بالا تلميذ و أقوش قزلر بار. ديمك أقوش بالا لاريكن تلاميذة و تلميذات بالا ده. مكتبة كم بار؟ ويرد معلم و معلمة لار بار. من في المدرسة هناك معلمون والمعلمات. ها بيرد هناك معلمون ومعلمات قلايلك. ويدا كم بار؟ ويرد عيالر وإركاكلر بار. من في البيت هناك نساء ورجال. بو كم نين درس؟ لمن هذا الدرس؟ بو كم لر نين درس لر؟ درس لر لمن هذه الدروس؟ bo'ladi. Bugungi darsim shu ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.